Allah Teala Adem Aleyhisselam diye yaratken mevzusu. Şey, cennetliği kırk diyenler. Şey, cennet, şey, insanlar kıyamette düşerken cennet buyan mı? O şey, zamanında yetene. Kim savalım, şey, şeytanlar daştırıştığı yapan diye buyan. Kurungen mi kuzgeye, ki baş hocadan daştırıyan. Xo'p, o'zi aslı bu savol mutlaq hayotimizga kerak emas. Buni qachon bizga kerak bo'ladi? Bugun mustashriklar, islom inkorchilari shunaqa savollarni tashlayapti. Musulmonlarni ovora qilish uchun, qalbiga shubha, shak tug'dirish uchun. O'rgansangiz, lekin ulamolar bu masalani o'rgangan. Odam alayhi salatu vasallam yaralgan jannat biz inshaalloh kelajakda kiradigan jannat emas. Bu boshqa jannat edi. O cennet başka bo'lishligi şeytan kirdi o'tga. Asıl cennetke şeytan kiralmaydı. Şeytan kirib vasvas qildi. Cennet bog' degani o'zi. Bog'. Bu ehtimol bu. Ve bu mana şu savolga berilgan cevap hamma odamni qanoat hosil qildirishlikka majbur bo'lmagan cevap. Nimaga? Çünkü jamiyatda kerak bo'lmagan savol. Ve kerak bo'lmagan cevap. Savol berilgani uchun ulamolar o'rganadi aytadiki, yo'q, u jannat emas deydi. Sabablari mana bu, mana buni deydi. Odam alayhi salatu vasallam u jannatda, u jannatni ham inshaalloh abadiy qoladigan jannat bilan xususiyatlari bo'lishi mumkin. Chunki odam alayhi salatu vasallam u joyda yerdilar, axlat chiqarish bo'lmasdi, to'g'rimi? Keyinchalik man qilingan narsani yedilar, jannatda man qilingan narsa bo'lmaydi. Jannatda man qilingan narsa bo'lmaydi. Man qilingan narsani yeyishlari ijtihodiy bo'ldi. Ijtihodiy. Unga shayton kelib vasvas qildi. Ko'rinib vasvas qildimi? Ko'rinmay vasvas qildimi? Xullas, bu zonniy gaplar hammasi. Chunki foydasi yo'q gaplar. Nima uchun foydasi yo'q deyapman? Chunki foydasi bo'lganda Qur'onda aniq aytilardi. Hadis sharif aniq bunga mavzu ajratardi. Mavzu ajratmadi, e'tibor bermadi. Chunki kerak emas bizga. O'shanga o'xshagan hodisa. Mana shu javob bilan va shuni boyitib, bu savolni beradigan musulmonlarga shubha tug'dirishi bo'lgan odamlarga javob berib qo'yish kerak. Bo'ldi. Asosiy mavzuga yo'naltirish kerak odamlarni. Bergan odam, savol bergan odam, masalan, o'sha savoliga yarasha to'g'ri yo'lni topib olish kerak. Ya'ni mana bu emas endi, mana bu aslida kerak narsani so'rashim kerak deb olish kerak. Tushunadingizmi?